Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni huzuringizga sunamiz. Qanamsiz diqqatinglar ekranimizda bo'lsin. Xitoy Beijingda ochilgan yig'inda Sharq Turkiston haqidagi savollarga duch keldi. Xitoyda echilayotgan 14-navbatlik Xitoy Xalq Qurultiyi 3-yig'iniga qatnashayotgan atalmish Uyg'ur avtonom rayoni vakillari o'maki Sharq Turkistonga aloqador yolg'on bayonlari orqali xalqaro jamiyatni aldashga urindi. Xitoy tashviqot organi Tangritog' to'rining 9-mart xabar qilishicha, atalmish Uyg'ur avtonom rayoni vakillari o'maki Beijingda umumiy yig'in tashkillagan bo'lib, yig'in zalini Xitoy va chet el taratqularga echib o'tgan. Qo'rchoq amaldorlar bu jarayonda muxbirlarning Sharq Turkiston haqidagi savollarga javob berib, xalqaro jamiyatni aldashga uringan. Atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik partiya komitetining sekretari Ma Shungroy Xitoy Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatining qonuniy asosi qilayotgan iboralarni takrorlab, Junxo millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlashni, millatlar rayonidagi turli xizmatlarning asosiy liniyasi qilishni aniq muqim ijro qildi deb jar solgan. Mashhur yana burunqidaklar Xitoyning irqiy qirg'inchilik jinoyatini Amerika va boshqa g'arb ellarga do'ngash orqali inkor qilishga uringan bo'lib, Amerika qatorli g'arb davlatlaridagi Xitoyga qarshi kuchlar kishilik huquq, millat, dinni dastak qilib, paketni burmalab, Xinjiangga bo'xton chaplab, Xitoy korxonalarini yomon g'arazli chekladi. Ularning maqsadi Xinjiangni namrat orqada qolgan holatga qaytarish. To'sqinlik qilish maqsadida o'tirg'a qo'ygan majburiy emgak mavjud emas, irqiy qirg'inchilik mavjud emas. Men har qaysi muxbir do'stlarning Xinjiangga berib, naq maydonni ko'rib beqishini murojaat qilaman deb bildirgan. Qo'rchoq rais Erkin Tunyas g'arb ellaridan kelgan muxbirlarning Xitoy shirkatlarining majburiy emgak sababli Amerika tarafidan jazo tizimligiga kirgizilganligiga qanday qarash kerak degan savoliga javob berib, o'xshashli jinoyatlarni inkor qilgan. U javobida bu amaliyotga uyg'un emas, qoidaga to'g'ri kelmaydi, qonun asosi yo'q. Biz qat'iy qarash turamiz. Bir qism korxonalarimiz Xinjiangda majburiy emgak mavjud degan bir qism tashkilot va apparatlarni qonun bo'yicha arz qildi. Biz texmo ko'p korxonaning qonun qurolidan foydalanib, qonunli huquq manfaatini qo'g'dishiga ilhom va madad beramiz deb bildirilgan. Halbuki Xitoy yillardan beri atalmish 3 xil kuchga zarba berish degan bahonalar bilan Sharq Turkiston xalqini rahimsizlarcha bostirib keldi. Xitoy irqiy qirg'inchilik jinoyatining bir qismi sifatida islom dinini xitoychilashtirish plani bo'yicha harakat qilayotgan bo'lib, islom diniga aloqador barliq ibodat va so'z harakatlarini qattiq chekladi. Sharq Turkistonda hozirga qadar 16 mingga yaqin masjid Xitoy tomonidan chekib etildi yoki buzib etildi. Saqlangan bir qism masjidlar qavoqxona, choyxona degandek boshqa faoliyat so'rovlariga o'zgartirildi. Xitoy rejimi yana Xitoy shirkatlarini rag'batlantirib, Sharq Turkistonning har qaysi joylariga o'rinlashtirdi. Atalmish 5-emgak kuchlarini ishga o'rinlashtirish nomida majburiy emgakning ko'lamini butun Sharq Turkistonning yezi qishloqlarigacha kengaytdi. Xitoy yaqinda yana Sharq Turkistonni xitoylashtirib, Uyg'urlarni yo'qotish maqsadida atalmish oliy maktabni bitkizganlarni ishga o'rinlashish, egilik tiklashga ilhomlantirish va yetaklash nomidagi planini o'tirg'a qo'yib, Sharq Turkistonga har yili 200 mingdan ortiq Xitoy oqqonni yerlashtirishni nishonladi. Xitoyning Sharq Turkistondagi asosligi Uyg'urlar bo'lgan turkiy xalqlarga qaratgan keng ko'lamda tutqun qilish, majburiy emgakka selish, surgun qilish, majburiy tug'mas qilish, assimilyatsiya qilish, til yoziqini cheklash qatorliq sonsizlagan irqiy qirg'inchilik jinoyatlari xalqaro inson huquqlari tashkilotlari, tadqiqot organlari ko'plagan shohidlar orqali isbotlanib, xotirlanib bormoqda. Uyg'urlar haqida Xitoyga uchur yetkazish bilan ayblangan gumondorlarga hukm e'lon qilindi. Turkiya Ig'ir jinoiy ishlar sud mahkamasi oldingi yili Turkiyadagi Uyg'urlar haqidagi uchurlarni Xitoyga yetkazganlik gumoni bilan tekshirilgan Samat Asilturk, Sodiq Mehmet Aziz, Habibullah Urumchi, Hashim Sabito'g'li, Abdullah Nasir, Qari Ilyas, Nurahmat Umaro'g'li qatorliq 7 jinoyat gumondori haqida hukm e'lon qildi. Hükümde bildirilishicha, gumondor Sodiq Mehmet Azizning davlatning maxfiy uchurlarini siyosiy yoki harbiy josuslik maqsadida ta'minlash jinoyati isbotlangan bo'lib, Turkiya Jinoiy ishlar qonunining aloqador moddalarida ko'rsatilgan jinoyat o'tkazish shakli, jarayoni, qasdligi, keltirgan xatirining ig'irligi nazarda tutilib, 15 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan. Sodiq Mehmet Azizning jinoiy jazosiga qarata jinoyatning ijtimoiy ta'sirlari, sud jarayonidagi ifodasi qatorliqlar ko'zda tutilib, 5
5237 numurluq Türkiye Jinoiy ishlar qonunining aloqador moddalari bo'yicha belgilangan jazoning 6dan 1 qismi qisqartirilib, amaliy ijro qilinadigan qamoq jazosi 12 yil 6 oy qilib bekitilgan. Sodiq Mehmet Aziz bilan birga tekshirilgan jinoyat gumondorlaridan Habibullah Urumchi, Hashim Sabit o'g'li, Abdullah Nasir, Qari İlyas, Nurahmat Ömer o'g'li va Samat Asıltürk qatorliq 6 kishi gunohsiz deb qo'yib berilgan. Hükümde bildirilishicha, gunohsiz deb qo'yib berilgan 6 kishi garchi davlatning maxfiy uchurlarini siyosiy yoki harbiy josuslik maqsadida Xitoyga ta'minlash jinoyati bo'yicha ayblangan bo'lsa-mu, biroq taftish mahkamasi mazkur kishilarga qaratilgan josuslik haqidagi gumonlarni tekshirish orqali isbotlay olmagan. Bu sababli Türkiye Jinoiy ishlar qonunining aloqador moddalariga asosan gunohsiz deb qo'yib berilgan. Undan boshqa mazkur shaxslar haqida yo'lga qo'yilgan adliya nazorati tadbirlari amaldan qoldirilgan. Hükümde yana aqlanib chiqqan kishilarning advokatga sarf qilgan chiqimlari hisoblanib, har bir kishiga 48 ming lira qaytarib berishga hukm qilingan. Hükümning oxirida aqlanib chiqquvchilarning nazarband ostida turgan vaqtlari uchun Jinoiy ishlar da'vo qonunining 141-moddasi bo'yicha to'lam talab qilsa bo'ladiganligi bildirilgan. Sharq Turkistonlik ayollarning ovozi temasida iftorlik faoliyat o'tkazildi. 8 mart Xalqaro ayollar kuni munosabati bilan Istanbulning Safaköy rayonida ishg'oliyat ostida ayol bo'lish, Sharq Turkistonlik ayollarning ovozi temasida bayonot e'lon qilish va iftor faoliyati o'tkazildi. Faoliyat Ko'chmanlar va muhojirat jamiyati, Sharq Turkiston tashkilotlar birligi, Sharq Turkiston Nozugum kultur va oila jamiyati, Sharq Turkiston inson haqlarini ko'zitish jamiyatining hamkorligida o'tkazildi. Faoliyatda Ko'chmanlar va muhojirat jamiyatining raisi Muzayyan Toshchi o'g'li va Sharq Turkiston inson haqlarini ko'zitish jamiyatining tadqiqotchisi Vildan Kadi o'g'li Sari Yashar bayonot o'qib o'tdi. Bayonotda Xitoyning Sharq Turkistonda qiz ayollarni sistemalik bostirish, jazo lagerlariga qamash, majburiy tug'mas qilish, majburiy emgakka selish, bolalarni oilalaridan ayirib etish va Uyg'ur kimligini yo'qotishga urinishdek ig'ir dafsandachiliklari tafsiliy o'tirg'a qo'yildi. Buningdan sirt bayonotda yana Tailand hukumati 27 fevral Xitoyga majburiy qaytarayotgan 40 Uyg'urning Sharq Turkistonda duch kelishi mumkin bo'lgan qiyin qistoq va o'lim xavfi tilga elindi va xalqaro jamiyat mazkur 40 Uyg'urning kelajagiga mas'ul bo'lishga chaqirildi. Iran, Xitoy va Rossiya yillik birlashma manevri boshladi. Trump hukumati rahbarligidagi Amerikaning tashqi siyosatida o'zgarish bo'layotgan bir paytda Iran, Xitoy va Rossiya yillik birlashma dengiz armiya manevrini boshlagan. CNN kanalining xabar qilishicha, Iran, Xitoy va Rossiya 10 mart Oman qo'ltig'ida bexatarlik balbig'i 2025 nomli yillik birlashma dengiz armiya manevrini boshlagan. Bu manevr Prezident Trump rahbarligidagi Amerika tashqi siyosatining o'zgarayotgan paytida o'tirg'a chiqqan harbiy hamkorlikni ko'rsatgan. Bu 2019-yildan buyongi 5-qatimliq birlashma manevr bo'lib, Amerikaning ta'siriga qarshi turishni maqsad qilgan. Navbatda Amerika bu davlatlar orasidagi strategik ittifoqning kuchayishidan andisha qilayotgan bo'lib, bu manevrni mustabidlik o'qi deb atagan. Bu qatimqi manevrga 15 urush paraxoti qatnashtirilgan bo'lib, har xil mashqlar orqali harbiy ishonchni kuchaytirish asos qilingan. Bildirilishicha, mazkur manevr Amerika bilan bo'lgan ziddiyatni kuchaytirib etishi, bo'libmi Iranning yadro plani va Amerikaning jazo tadbirlari masalasidagi ziddiyatni texmo ig'irlashtirib etishi mumkin ekan. Hurmatli ko'ruvchilar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh atigi programmamizni ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.